Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana pritsepimiz tayyor bo'ldi. Buning razmeri 260 ga 160. Faqat mol uchun varianti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Shunaqa qilib. Taglari burovoy turba traktorning pritsepining risoldan qo'yilgan, juda baquvvat qilib yasalgan mana yasalish. Tagi pol, chiqadigan joyi ham pol. Borti 40 santimetr bo'ladi. Bortining lisi 1.8lik qalin lis, krillasi 1.4lik qalin lis. Reshotkasi balandligi 70 santimetr. Ramalari shviler mana. Ramalari shviler. Oldi qismi chiqib turadigan mana. Mana oldi qismi chiqib turadi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Garajimiz tor bo'lgani uchun balonimizni eski balondan qo'yibmiz, kraskalaganda. Yangi balon, normalniy balon qo'yib beramiz. 1 tonna 600 lik qalin zamoklari qo'yib beramiz. Mana shu tok montajlarini qilib beramiz 11 million so'mga. Kelishtiradigani bor. Mana. Mana, mana taglari burovoy turba. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana telefonlarimiz murojaat uchun. Ekranda ham telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Mana bu yerda ham bor. 230 ga 130 razmerimiz. Juda baquvvat qilib yasalgan bu ham. Risollari ham baquvvat mana. 1,5-2 tonnagacha bosaveradi. Uni 9 million 300 qilib beraman. Mana. Baquvvat qilib yasalgan. 1 tonna 600 lik qalin zamoklari bilan qilib beramiz mana. Tag qismi. Mana. Ramalari shviler, mostlari ham usilenniy qilib yasalgan mana. Juda baquvvat qilib yasalgan. Kimga shunday pritseplarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Murojaat uchun mana telefon nomerlarimiz, YouTube kanallarimiz ham bor. Telegramlarimiz ham bor. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.